Oytul aka, qarang. Oh. Oyijoningiz bergan mehrni man ham bera olaman. Rostdan? Rostdan. Rahmat senga. Xudo xohlasa, to'ydan keyin baxtli bo'lamiz. To'xtang. Ha. Manga iPhone 15 Pro Max olib bering. 15 Pro Max iPhone'mi? Mhm. Bo'ldi, xudo xohlasa olib beraman to'ydan keyin, xo'p? Xo'p. И to'xta. Onam qilyapti. Hozir. Allo, onam. Qayerdasan, bolam? Ana, keliningiz bilan yuribmiz, onam. Xavotir olmang. Ovqatlandingmi? Ha, ovqatlandi, onam, ovqatlandi. O'zingiz ovqatlandingizmi? Xo'p, yegan bo'lsang yaxshi, bolam. Ha, onam, sizga savol bersam maylimi? Mayli, bera qol. Mani qanchalik yaxshi ko'rasiz, ona? Bor vujudim bilan yaxshi ko'raman, bolajonim. Mani shunchalik yaxshi ko'rganingiz uchun sizga nima olib beray, onam? Hech narsa, bolajonim, o'zingni ehtiyot qil.